San falon do'stingga o'xshamading, san falonchiga o'xshagan chaqqon bo'lmading, san falonchiga o'xshaydigan pul topadigan bo'lmading dedingizmi, biling, u bolani yerga ko'mgan kuningiz hisoblanadi. Bo'ldi, u boladan umid qilmang. Pul sarflasangiz ham, o'qitsangiz ham, manaman degan u institutlarda o'qitsangiz ham, u odam bo'lmaydi. O'sayotgan niholni shoxini kesdingiz. Siz uni aksincha bolani ruhlantiring, bir qilayotgan ishlariga ilhomlantiring. Bir og'irroq yukni ko'tardim, polvon bo'lasan deng. Uni siz narvonga chiqayotgan bolangizni avaylab tomgacha chiqishiga yordamchi bo'ling. Unga osilib yerga yiqitishga harakat qilmang, solishtirmang. Mayli, u xotirasi chatoqdir, mayli, u epchilbasdir, siz uni ruhlantiring. U insonni ruhiyati shunaqangi narsaki, tog'ni ko'tarsa bo'ladi. Insonni ruhiyatini ko'tarishlik bilan tog'larni ko'tarsa bo'ladi, lekin tog'ni ko'taradigan kuch bilan uni ruhiyatini tushirsangiz, yugutni cho'pini ham ko'tarolmaydi bola. Shunaqa ruhiyat, shunaqa narsa. Ota onalar farzandini kelajagini yoshligidayoq hal qilib qo'yadi birgina so'zi bilan.